TRDPK O'zbekistonda ilk ochilgan, xitoyliklar bilan совместный ochilgan qo'shma korxona bo'lib, 10 dan ortiq расцветка pollarimiz, стеновой сайдинг hamda ребро larimiz bor. Bizada ISO, Yevroaziya, qolaversa ГОСТ sertifikatlarimiz bor. O'zbekistonda turib 6 ta davlatga eksport qilamiz. Eksport salohiyatimiz esa 10 ming kvadrat. Zavod salohiyati oyiga 30 ming kvadrat. Terra DPKni pollari bilan tanishtirib o'tamiz. Pol. DPK pollari 14 cm eniga, qalinligi 2,5 cm bo'lib va undan tashqari 14,8 eniga, qalinligi 2,3 pollarimiz ham bor. Rangi va uzunligi sizni ixtiyoringizga binoan aynan TRDPK chiqarib beradi. Undan tashqari стеновой ребро larimiz bor. Стеновой ребро bu issiqqa, sovuqqa hamda yomg'irda, qishda chidamli bo'lgan mahsulot bo'lib, eniga 22 cm hisoblanadi. Yuzasi esa 20 cm hisoblanadi. Uzunligi, rangi aynan sizni ixtiyoringizga binoan chiqarib beriladi. Undan tashqari стеновой сайдинг imiz bor. Потолок ka, devorlarga hamda gultuvaklar uchun aynan стеновой сайдинг ni eniga 15,6, uzunligi va rangi sizni ixtiyoringizga binoan chiqarib beriladi. Bizada bor стойка lar 12 ga 12, 15 ga 15 стойка lar, лага lar, поручень lar. Biz качество va sifatga 10 yil garantiya beramiz. TRDPK sizni tanlovingiz.